Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, mana Sharq tumani Terlon qishlog'idagi obyektimiz bitta. Kirganda unitaz qo'yib berdik. Раковина, tahorat uchun и mana dush qo'lda самодельный yasab berganmiz. Xo'p, mana ishlashlari. Suvlarimiz набор i har bittasiniki. Ko'rib turganingizdek, mana suvlarimiz. Xo'p, mana bu pasti mana bundan tushadi. Hop, mana buni bekitsak, buni ochamiz. Mana suvimizni tushishlari. Qo'lda yasab berganmiz, бюджетный variant. Shu holatda hammomimiz. Taglari 100% тёплый пол bo'lgan. Montajimiz ochiq sistemada qilingan. Ko'rib turganingizdek, xo'p. Xo'p, mana bu narsamiz bu holatda yig'ilgan. Bu radiator отопление uchun radiatorlarimiz xonalarga qo'yib berganmiz. Xo'p. Ikki bitta kichkinaroq раковина qo'yib berganmiz mana. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, King Santeh jamoasiga aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib yetkazib beramiz.